بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bugungi hadisimiz mavzusi halol luqma deb nomlanadi. Bunda quyidagi hadisni o'qib o'rganamiz. An Abi Hurayrata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. وَإِنَّ اللَّهَ أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ فَقَالَ تَعَالَى يَا أَيُّهَا الرُّسُلُ كُلُوا مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا فَقَالَ تَعَالَى يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ ثُمَّ ذَكَرَ الرَّجُلَ يُطِيلُ السَّفَرَ أَشْعَثَ أَغْبَرَ يَمُدُّ يَدَيْهِ إِلَى السَّمَاءِ يَا رَبِّي يَا رَبِّي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له رواه مسلم. Ushbu hadisni mashhur sahobiy Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib aytibdilar. Buni Imom Muslim o'z sahihlarida rivoyat qilib keltirganlarki, u kishi aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, albatta Alloh taolo pok zotdir va u faqat pok narsanigina qabul qiladi. Alloh taolo mu'minlarga xuddi rasullarga, ya'ni payg'ambarlarga buyurgan narsani buyurdi. Ya'ni Alloh taolo payg'ambarlarga buyurgan narsasini mu'minlarga ham buyurdi. Bu narsa shunday ediki, Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qilgan: Ey payg'ambarlar, pokiza halol narsalarni yeyinglar va solih amallarni qilinglar degan. Va yana Alloh taolo Qur'oni Karimda aytganki, ey iymon keltirgan bandalarim, men sizlarga rizq qilib bergan narsalardan pokiza va halollarni yeyinglar degan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam mana shulardan keyin yana davom etib bir odamni misolini keltirdilar. Bir odamni zikr qildilar. Bu odam uzoq mashaqqat bilan safarga chiqib, ya'ni hajga borib, chang, g'uborga botib, soch-soqollari to'zg'igan holatda ikki qo'lini osmonga ko'tarib, "Ey Robbim, ey Robbim" deb duo qiladi. Ammo bu odam aslida yegani yemishi harom. Kiyadigan kiyimlari haromdan, ichishi ichadigan narsalari haromdan, umuman buni ozuqasi haromdan bo'lgan edi. Shunday ekan, buni duosi qayerdan ham mustajob bo'lsin deb payg'ambar alayhisolatu vassalom marhamat qildilar. Mana bu hadis sharifda Alloh subhanahu va taoloni pok zot ekanligi bayon qilinyapti. Alloh taolo faqatgina pokiza narsalarni qabul qiladi. Amallarning ham xolis qilinganini qabul qiladi. Pokiza ihsonni qabul qiladi. Haloldan topilgan moldan qilingan xayru sadaqotlarni qabul qiladi. Harom aralashgan, haromdan topilgan narsalarni Alloh yo'lida ihson qilsa, Alloh qabul qilmaydi. Ayniqsa inson o'zi yeydigan narsasini ham, luqmasini ham haloliga e'tibor berishligi lozim ekanligiga payg'ambar alayhisolatu vassalom ishora qilib aytyaptilarki, Alloh taolo hatto payg'ambarlarga buyurgan halol yeyishlikni, o'sha payg'ambarlarga buyurgan narsasini mu'min musulmonlarga ham buyurgan. Mana Qur'oni Karimda Alloh taolo aytdi, ey payg'ambarlarim, halol narsalarni yeb, solih amallar qilinglar degan. Mana bu yerda juda bir katta ma'no bor. Inson qachon ahli solih kishi bo'ladi? Qachon u yaxshi solih amallarni qiladi? Qachonki u yeydigan narsasini halolini yesa, luqmayi halolga e'tibor bersa. Chunki bizni tanimiz, jasadimiz ana shu yegan narsamizdan ozuqa oladi. Agar bu halol bo'lsa, demak bizni bu halol luqmadan olgan kuch-quvvatimiz faqat yaxshilik sari bizni yetaklaydi. Ana payg'ambarlar ham halol yeyishga buyurilgan va shu yegan halolliklari tufayli yaxshi solih amallar qilganlar.
Ayni mana shu narsani Alloh taolo yana mu'minlarga ham buyuryapti. Ey mu'min musulmonlar, sizlarga rizq qilib bergan narsalarimdan faqat halolini yeyinglar deyapti. Mana bu yerda ham bir e'tibor beradigan jihati borki, Alloh taolo rizqini halolini yeyinglar deyapti. Biz sizlarga rizq qilib bergan narsaning halolini tanlab yeyinglar. Ya'ni inson o'zini ixtiyori bilan rizqini harom qilib qo'yishi ham mumkin ekan. O'zini qo'liga kiradigan molini noshar'iy, halol bo'lmagan yo'llar bilan topilsa, o'sha mol bunga harom bo'lib kirar ekan. Demak, o'sha topayotgan rizqi o'zini halolidan topsa, u halol luqma bo'lar ekan. Shuning uchun bu yerda halol kasbga targ'ib ham bor. Endi bu halollikka e'tibor berishlik naqadar muhim. Halollikka e'tibor bermaslik, haromdan hazar qilmaslikni oqibati naqadar ayonchligini bizlarga misol bilan tushuntirib beryaptilar hadisdagi bir odamni misolini keltirdilar. Bu odam hajga yo'lga chiqqan. Hajga borish yo'lida yurib, charchoq ustiga charchoq, soch-soqollari to'zg'ib, chang, g'uborlarga, terlarga botib ketyapti. Va shu qilayotgan ibodati asnosida ikki qo'lini osmonga ko'tarib, Alloh taologa iltijo qilyapti. Ya Robbi, ya Robbi, ey Robbim, deb turib, gunohlarimni kechirgin deyapti. Dilidagi hamma maqsadlarini to'kib solib duo qilyapti. Lekin uni e'tibor bermagan narsasi bu o'zi aslida harom narsa yer edi. Harom narsa ichar edi. Kiygan kiyimlari ham haromdan topilgan edi. Umuman hayotida bu harom ozuqa bilan o'sib ungan edi. Rasululloh aytayaptilarki, mana bu odamni o'sha qilgan ey Robbim degan duolari hech qachon ijobat bo'lmaydi dedilar. Demak, mu'min musulmonni ibodati qabul bo'lishligi, duolarini ijobat bo'lishligi, yuqorida aytilgandek Alloh taolo pokiza zot, faqat pokni qabul qiladi degandek, ana o'shalar pok bo'lsagina unda duo ijobat bo'ladi. Amallar maqbul bo'ladi. Ammo luqmai harom bo'lsa, halolga e'tibor bermaydigan bo'lsa, bu ibodat, bu duolar xalqimizdan yuqoriga ko'tarilmas ekan, ijobat bo'lmas ekan. Mana bu bizni dinimizdagi buyurilgan eng muhim ishlardan, mu'min musulmonlar e'tibor berishligi juda ham zarur bo'lgan amallardan hisoblanadiki, albatta biz barcha murod va maqsadlarimiz, niyatlarimiz ijobat bo'lishligini, qilayotgan barcha amali solihlarimiz qabul bo'lishligini istar ekanmiz, halollikka, halol nuqtaga e'tibor berishimiz lozim bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.